mana o'tiribmiz bolalar bilan mujikcha suhbat qilib, bitta sevinchmi degani kirib keldi. Hamma yoqda ko'tiga chiqdi mana. Ana ketdi hamma bolalar o'sha yoqqa. Ana yana anaqa videolar bo'ladigan bo'lsa, o'zlaricha ko'soch deymisan, sen nima cho'qinganmisan, ki kabluk что ли deb, aha bu kabluk ekan, cho'qingan ekan deb qo'yishadi yana chala. O'ziga ketib qolyapti-ku. Hamma shaqalab ketdi. Hammamiz 90%dan hozir yozib turgan bolalar yo'qolib qoldi hammasi. U bir postda o'sha sevinch profiliga, ha u ham sevinch emas. O'tda ham brat o'tiribdi, bunda soqoli bor, izvrasheniец, блядь. Brat, блядь. Haligi Cho'shog'i ham bor sanikidaqa. Prosta ayollarni profilini ochib turib o'tiradi, izvrasheniец. Miyadagi fantaziyalar bor. Internet ularga yo'l ochib berdi. Real hayotda erkak-erkakni ko'tini ushasa qamab qo'yadi. Ammo virtual hayotda hatto seni xayolan ko'tingni ushiydi. Ular bilan yozishma, блядь. Undan ko'ra yo trnovkani qilib ertaga ishingga bor. Uylan, o'shanda o'zingni sevinching bo'ladi uyda, quvonching bo'ladi uyda. To'g'risida mendan soqoli qalin, ko'kragida ham juni bo'lsa kerak, u brat o'tiribdi, katta brat. U bechara bir qizni rasmini topgan qatladan. U qiz o'zi bilmaydi. U qo'yapti u qatlalar. Oy, mani shahzodam qachon kirar ekan deb. Bu yerda bu ijod qilyapti, shahzoda bo'lyapti bu yerda. Yozishyapti deydi. Oxirdan men deydi, telefonim o'chib qol, anaqa kartamga 50 ming so'm tashlab qo'yamizmi? Erdan qaytib qo'ydim. Bolamni dorisiga pul yetmaydi. Jonim desa, men sizni sevinchingizman desa, u ham bo'rpazda, ani ko'ziga faqat uni rasmdagi mammalari ko'ringan-ku. O'sha bo'ldi u. Pastdagi kalla ishladi. Miya, bu yoqdagi kalla dam oladi, avtomatik. Выключен nahу. Bu yoqqa uchun u o'sha pul ham o'tkazib beradi. Mana jala makada teri oqib turib, mashinaga benzin yo'q bo'lsa ham benzin zapravkani yo'qotib quyib turib, mana shu lokatsiya bo'yicha haydaydi uyga kerak bo'lsa-da, tushunyapsizlarmi? O'tiribdi, brat o'tiribdi, izrashcheniz u bilan. Sevgi sor qilib turib, blokka tiqib qo'yavergan. Pulni urganda, shu yerda to'ldirganda, kuniga masalan 10 ta harf qilsa ham 100 ming so'mdan 1 million pul yeysiz. Oyga sizga 3 ming dollar topib turibdi masalan. Yomonmi? Yomon emas. Misol uchun.